Assalamu alaykum ahli SSC. Yaqında top 3 SSC materials mavzusunda qisqa rolik chiqargandik. Endi buni hozirgi videomizda batafsilroq tushuntirib beramiz. Qani ketdik 6 ta mavzu bo'yicha. Birinchi mavzumiz accountancy.com sayti hisoblanadi va bu juda ham bepul. SSC'nin F1'dan boshlab P7 gacha bo'lgan barcha bosqichlar uchun eng yaxshi resurslardan bittasi va self-study qilmoqchilar uchun alohida tavsiya qilinadigan veb-sayt mana shu bo'ladi. Chunki SSC'ni bosasiz masalan, deylik BT, ya'ni F1 fani tanlanganda course notlari bor. Ro'yxatdan o'tganingizda bepul, hech qanaqa pul talab qilinmaydi. Download qilsangiz bo'ladi. Textbook'ni kiradigan bo'lsangiz, ichida chiroyli qilib, interaktiv qilib tushuntirgan. Bu yoqda rasmlar bilan juda ham chiroyli bo'ladi. Videolar bor xohlasangiz, quizlar bor xohlasangiz, ham yo'qda. Quizni ishlatsangiz bo'ladi. Juda ham qiziqarli, interaktiv qilingan. Test center kiradigan bo'lsangiz, siz vaqtni belgilaysiz. Qancha vaqtingiz bor? 5 minut, 15 minut yoki yarim soat. Vaqtingiz qanchaligiga qarab turib, ular o'shanga yarasha savollar beradi. Masalan, 5 minutim bor desangiz, sizga 10 ta savol beradi va hokazo. Va eng yaxshi tarafi, siz qaysi mavzulardan savol berilishini o'zingiz tanlaysiz. Umumiy qilib mas savolsiz. Xohlasangiz hammasini tanlaysiz. Shunda mix qilib beradi, shuffle qilib. 5 minutim bor desak, masalan, men faqatgina stakeholder haqida savollarga javob bermoqchiman deydigan bo'lsak, unda tanlab olaman shu 3 ta mavzuni deylik. Test mini bosadigan bo'lsangiz, sizga aynan mana shu savollardan, mana shu mavzulardan tuzilgan 10 dona savol beradi. Oxirida tekshirib ko'rishingiz mumkin va ularni o'zini izohli javoblari bo'ladi. Mana shu tarafdan juda ham yaxshi manba deb bilaman. Va hattoki bo'lib o'tgan real examlarni javoblari, masalan deylik, mana qo'yib ko'rasiz yo'g'iga. In corporate reporting. Submit qilamiz. To'g'ri topdingiz deyapti uni. İzohi bilan birga bordi. Juda ham qiziqarli narsa. Quruq kitobni o'qigandan ko'ra ancha interaktiv va tushunarliroq bo'ladi degan umiddaman. Shu uchun ham eng yaxshi 6 ta manbalarimdan birinchisi aynan accountancy.com sayti bo'ladi. Ikkinchisi bizda ACC Study Hub. Bunga ACC'dan ro'yxatdan o'tganlargina access ola oladi. Va unga ham F4'dan boshlab yuqori paperlar uchun sizga bu manba bo'lishi mumkin. Men masalan bu yerda examlarga audit tanladim. Auditni va auditni bosadigan go to example degan bo'lsangiz. Hop, audit bo'yicha sentyabr 2022 yildan iyun 2023 yilgacha mos keladigan eng yaxshi manbalar aynan mana shu yerda beriladi. Yuklashiga ozgina vaqt ketadi, chunki ichida juda ham katta savollar manbasi bor. Aytishim mumkinki, ACC'da hattoki imtihondan-da qiyinroq tushishi mumkin bo'lgan mavzular aynan mana shunda bo'ladi. It's working. Hopefully it's entering. Karantinga umiddaman. Mana kirib ketdi. Eng yaxshi manbalar kutishga arziydi deganlarday biz hali ham kutyapmiz. Yes. Kirib ketdi mana. Hop, mavzular bor bu yerda, tushuntirganlari bor. Undan tashqari, siz xohlaydigan bo'lsangiz, quizlari bor va aynan mana shuni biz tavsiya qilamiz. Flashcardga kiradigan bo'lsangiz, audit mavzusi bo'yicha terminlar bitta bosadigan bo'lsangiz, orqasida definition kelib chiqadi. Ulardan 99 degan demak. Juda ham foydali. Quizga kiradigan bo'lsangiz, har bitta mavzu bo'yicha savollar bor, 5 tadan savollar bor. 31 ta mavzuga, demak, bu yerda 155 ta savol bor. Savollarning darajasi oson bo'lishi mumkin, o'rta va juda ham qiyin, ekspert darajadagi savollar ham bor. Wow, siz report qilishingiz mumkin, ya'ni quizdan qanchalik to'g'ri topdingiz. Praktikaga kiradigan bo'lsangiz, bu endi imtihonga yaqinroq quizdan ancha qiyinroq bo'ladi. Bunda ABCD section A savollari ham bor va essay type'dagi section B type savollari ham albatta bor. Masalan, deylik, Sycamore Science
start practice bo'ladi. Sizga savollar bergan. Savolga javob berishimiz kerak mana. Keling, mana bu yerdan hozir shunchaki javob berib ko'ramiz. Plan your answer. Plan deb yozasiz. Farqi yo'q. Javob yozsangiz ham bo'ladi, yozmasangiz ham bo'ladi. Ular o'zi to'g'ri javobni chiqarib beradi yozga. Aynan mana shu practice'lar aytishim mumkinki, ACC'nin haqiqiy imtihondan ham ba'zan qiyinroq bo'ladi va shu uchun ham eng yaxshi manbalardan ikkinchisi aynan mana shu. Katta paperlar imtihoni uchun men tavsiya qiladiganim aynan StudyHub. Chunki mashqda qanchalik qiyin bo'ladigan bo'lsa, jangda shunchalik oson bo'ladi degan gap bor. Demak, uchinchi sourcimiz bu opentuition.com. Ya'ni bepul bo'lgan, mutlaqo bepul bo'lgan, juda ham complete, ayniqsa videolari juda ham mashhur bo'lgan veb-sayt mana bu. Bunda ham SSC'ning barcha bosqichlari bor. Masalan, bunga keling F1 ni, BT ni bosaylik. Business and Technology. Bu yerda notlarni, lecture notlarni yuklab olsak bo'ladi. Yuklab. Pastda lecture'larni ko'rsak bo'ladi. Qarang. Hamma mavzudan lecture'lari bor. Barga topsam aşağıya. Hamma mavzudan chiroyli qilib 12 min, 14 min, 29 mingacha bo'lgan yo'llanmalar. Mana bir zifra olti betli. Tayyor. Konspekt sizga bor. Mavzularni tushuntirgan. Bundan tashqari practice questionlari ham bor har bitta mavzudan. Flashcard questionlari bor, revision mock imtihonlari bor va imtihonda tushgan savollarni ishlab berilgan izohli variantlari ham bor. Faqat bitta minus tarafi bor. OpenTuition'dan foydalanishingiz uchun siz ingliz tilini juda ham yaxshi darajada bilishingiz kerak. Chunki videolarni tushunish uchun ham ingliz tilini bemalol IELTS 6, 6,5 darajasida bo'lsa, unda siz uchun bu juda ham qo'l keladi degan umiddaman. OpenTuition ham mana shu edi. Keyingi sourcimiz bizda accglobalbox.com. Bu yerdan siz kitoblarni yuklab olishingiz mumkin. Kitoblari bor yerda. Faqat bitta muammosi bor. Kitoblarni yuklab olish ozgina vaqt talab qiladi. Bittada сразу download button bosib yuklab oladigan holat emas bu yerda. Pastroqqa tushaversak, unda download button bor. Bosiladi. 15 sekund kutish kerak ekan. Kutasiz. Chunki kitob kerakda. Donate qilsangiz ham bo'ladi, qilmasangiz ham bo'ladi. Mana shu joyda ko'pchilikni sabri yetmaydida, сразу chiqib ketaveradi. Bo'lmas ekan deb. Ozgina sabr qilinsa, mana bu yerda download uchun boshqa linkka kiradi. Bir ikki daqiqa yo'qotamiz u, lekin kitobni qo'lga kiritamiz xohlasa. Download yana bir marta bosamiz. Demak 15 soniyadan keyin download page'ga o'tar ekan. Yaxshi. Bundan siz course notlarni, Kaplan, BPP, Becker, LSPF kabi kitoblarni har bitta paper uchun download qilishingiz mumkin. Mana qarang. Fayl tayyor bo'lyapti. Land qimmatli narsa baribir kuttiradi va shunga ko'nikishingiz kerak. Doimiyli bor. Ya'ni bir marta download qilmayaptim, bo'ldi qilmaskan deb umid uzish kerak emas. Hozir ko'rsataman mochiligini. Click here to receive. Bitta bosdik. Yana 15 sekund ekan. Mayda. Bizning sabrimiz yaxshi. Bu faqat kitoblar uchun. accglobalbox.com bu kitoblarni yuklab olish uchun. Qidirish search punktidan siz kerakli fanni tanlaysiz va sizga o'sha fan bo'yicha kitoblarni topib beradi inshaalloh. Sinab Risk F8 bosdik. Bu yerda esa o'zi download va nihoyat. Okay. 3 marta urinishdan keyin 15 soniyadan 3 marta kutib, boshqa linkka o'tganimizdan keyin va nihoyat bizda mana download qilish imkoniyati paydo bo'ldi. Bemalol kompyuteringizga yoki telefoningizga saqlab olishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda F8 deb yozgandi. Mana F8 bo'yicha notlar kelib chiqdi, materiallar kelib chiqdi, mana kitoblar kelib chiqdi. Hammasi tayyor. Faqatgina ozgina sabr kerak xolos. Keyingi manbamiz bizda James Wright edi. James Wright taxminan 2015 yoki 2017 yilda SSC member bo'lgan. Fuqaroligi adashmayotgan bo'lsam ingliz fuqaroligi. YouTube'dagi kanalida juda ham yaxshi ma'lumotlar bor SSC haqida. Playlistga kiradigan bo'lsangiz, unda
hammasini mavzulashtirilgan, LinkedIn'dan tepla bergan, SSEO tushi bo'yicha o'zi kimligi haqida, manbalar haqida, podcastlar berib boradi. Har bitta imtihon uchun F1 uchun bor, F7 uchun bor, F2 uchun bor, qarang, 15tadan 5tadan videolari bor. Ko'rib chiqishi juda ham arziydi, chunki bu inson SSEO bo'yicha masterlardan biri hisoblanadi. Lekin bu uchun ham ingliz tilini yaxshi darajada, ya'ni ko'rib kino ko'rganda tushuna oladigan darajada bo'lsangiz, unda James Wright SSE kanali aynan siz uchun bo'ladi. Xohlagan paper uchun qanday tayyorlanish kerak, nima materiallardan foydalangan ma'qul, kimdan yordam so'rash kerak, hammasi bor. U uchun faqat ingliz tilini bilishingiz kerak bo'ladi. Va oxirgisi Abdulkarim Mustamov, ya'ni Kaminani profili. Instagram'da SSE haqida umuman xabari yo'q insonlarga noldan boshlab nimaligi haqida, bosqichlarini qiziqarli, hayotiy, kinoga, qanaqadir hazillarga, multiklarga bog'lab turib tushuntiriladigan loyiha boshlaganmiz. Instagram'da qisqa videolar, YouTube'da esa hozircha 30 ta videomiz bor. SSE'ni o'zi haqida, bosqichlari haqida qisqa va uzun videolarimiz bor va ba'zi paperlardan alohida savollarga ham javob berganmiz. SSE bilan nimalar qilish mumkin, o'qishga grant olsa bo'ladimi, Oxford Brooks diplom olish tartibi haqida va imtihonga 1 oy, 10 kun, 40 kun qolganda qanaqa tayyorlanish bo'yicha planlar ham berib borganmiz. Va ro'yxatdan o'tish, kichkina paperlarga, katta paperlarga ro'yxatdan o'tish bo'yicha ham hamma narsasi bor. Va bu hali ham davom etyapti. Shu sababdan mana shu kanallarga ham obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Chunki o'zingiz uchun va ACC o'qiyotgan tanishlaringiz, o'rtoqlaringiz uchun manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Shuning bilan 6 ta eng yaxshi ACC manbalar bo'yicha tushuntirish videomiz yakuniga yetdi. Salomat bo'lasizlar.